Avvalambor, assalomu alaykum, Zohir Do'st kanalining qadrli obunachilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Bugun 25 may, haftaning yakshanba kuni Namangan avtomobil bozoridan sizlar uchun juda kerakli, manfaatli videorolik tayyorlaganmiz. Inomarka narxlari va Gentra, Spark narxlari. Narxlar bilan tanishib chiqasizlar, yoqsa layk bosib qo'yasizlar, kanalda mehmonlar obuna bo'lishni unutmangizlar. Reklama xizmatimiz bu tomondagi nomerlardan ko'pchilik foydalanyapti. Shular qatorida sizlar ham foydalanishlaringiz mumkin. Uydan turib texnikalar sotish imkoniyati bor. Shuning uchun bemalol Telegramdan, WhatsAppdan yozishlaringiz mumkin bu nomerlarga. Telegram kanalim ochib qo'yganmiz, Kuchukcha Zuhriddin uz. Yaqinlaringizni qo'shib qo'yishingiz mumkin. Puli arzon texnikalar Telegram kanalimizda, o'rtoqlar. O'tib obuna bo'lib qo'yaverasizlar, yaqinlarni qo'shib qo'yaverasizlar. Bo'lmasam narxlari bilan tanishib chiqamiz. Inomarka narxlari bilan. Menimcha, jemni mashinalarda inomarka narxlari arzon bo'lib qoldi. Hani bo'lmasam boshlaymiz, birgalikda ko'ramiz. O'rtoqlar, qani bismillah, bu narxga o'tgan yillari Gentra berardi, to'g'risi. Aka, Gentra oldi odamlar, ha, shu narx bo'lsa. O'rtoqlar, xudo xolasa qulayga qilib beraman. Bu g'irt корейский mashinada bular, to'g'rimi? Xitoy aralashmagan. Hyundai Tucson, o'rtoqlar, yili nechi? 20. 20 yil. Mayli, qiziqtirmay 17 mingga ana sanaganga berib yuboraman deyapsiz, to'g'rimi? Eng qizig'i, agar pulim yetmaydi deganlarga Cobalt o'sha 8 ming, 9 ming, 10 ming puli bo'lsa ham variant qilib beraverasiz. Variant qilib beramiz. Buyog'i kelishiladi, ha? Kelishiladi. Xo'p. Aka, краска si qayerda? Mana shu oldi kapoti bilan mana shu крыло sida bor. Mana shu yerdan, mana shu крыло sida bor. Qolgan joyi butun mahir aka. Qolgan joyi top-toza. Xo'p, bu necha, qancha yurib qo'ydik? 125 ming yurilgan ekan, o'rtoqlar. Ana 2000 necha dedingiz yilini? 20. 20 yil. Bu full idan bitta pasi. Shunaqami? Ha. Full i tepasi люк i bo'ladi, full ida. Avtomat bu, ha aka. Endi bular mexanikasi bormi, yo'qmi? Xo'p, сиденья lari ham вообще ideal ekan, ha? Bu isitadi, Sovutadi. sovutadi, Rollar qiziydi. Rullari isiydi, a funksiyalar ko'p ekan. Ana. Juda zo'r. 125 847. 17 mingga sotib yuboraman deyaptilar. Endi ожидания ga kelishaverasizlar. Propani bor. Propanlari bor. Ne, документ joyida? Ha, O'zingiz nomingizdami? Ha, генеральный daman. Ha, генеральный dasiz. Yaxshi, mana balonlarimiz ham yaxshi ekan. Hyundai Tucson. Bu nimaga propanga yuradi desa? Ha, propanga yuradi. Nechtalik aka? Ochaylik. 60 ta. 60talik. Hozir benzinga ham yuradimi aka? Benzinga ham, propanga ham. Bu necha motor bo'ladi aka? Ikki. Атмосферный. Ikki атмосферный. Ha. Qancha расход benzinga aka? 8 ta 10 ta qilib. 8 ta Tablosida 10 ta. ko'rsatib turadi. Ammo tortishi ham zo'rdir. Ot kuchi bormi? 150 ta bormi aka? Shunaqa. Ha. Ko'rsatib qarab ko'ramiz. Hozir kapotni ochsangiz motor ko'rinmaydi, beka yo ochiq. Ha. Ha, Xitoy mashina bek bo'ladi haligi. Himoya nimasi. Qani bismillah. Ha, ko'rinar ekan. Dons motor 16 klapanli 2 атмосферный aka. Атмосферный. Xudo xolasa ko'ringlarchi. Endi o'rtoqlar, konditsioneri bormi, ABSi bormi deb o'tirilmaydi bularda. Hamma funksiyasi bor. Bo'pti aka, 17 ming deyapsiz. Yana tushamizmi? Tushib berasiz, a? Telefon raqam 97 97, hop. 258 258 05 50. 05 50. Ismingiz nima edi aka? Anvarjon. Anvarjon aka murojaat qildi. Mana Hyundai Tucson tayyor. 17 ming kami bor. Puli yetmasa ham kelishaveramiz deyapti. Bozoringiz bersin aka. Barter bor a? Barter ha, ko'ramiz, sharoitga qarab qilamiz. Bo'ldi. Barter ham bor. Kelishaverasizlar. O'rtoqlar, ko'ringlarchi, xudo xolasa narxi 4 mingdan tushib beramiz deyapsizlarmi? 4 mingdan tushib beramiz. Nimaga desam, akacha krediti bor. Endi shunga sotib qo'ya qilaylik, nima qilganlar olib maza qilib. Mana sizdan deyishyapti. Xo'p. Oyiga 7 milliondan to'lanadi. Hop, 5 yilga olganmisizlar? Qancha? 5 yilga olingan. 5 yilga olingan, 4 yil qolgan ekan o'rtoqlar. Endi bu yog'ini mana 4 kam bor, bu yog'ini olib olaverasizlar. Yili nechi buni? Yil 2023. 2023 yil. Краска chi? Top toza. Bu Premier, ha? Premier. Ko'ringlarchi. O'sha turbina motorda bular, ha? Turbina motor. Эконом i shumi axir? 1.2 bo'ladimi? 1.2 turbina, ha? Moshina yurib turibdi mana. Кожаный сиденье, endi bilasizlar, premier konditsioner yoqib qo'yib, oynalarni ochib qo'yishibdi. Qancha yurgan aka? Qaramay qolib. 48 ming yurgan ekan. O'sha panorama, lyuk, hamma yo'q mana bor ekan. Xullas, Tracker Premier har kuni ko'radigan mana shu tayyor ekan. Olinglar, xudo xolasa. Sal kelishiladi. Tayyor ekan. Telefon raqamlarini beringchi. 77 77lik 013 013 0908 0908. Ismlari? Jasurbek. Jasurbekni murojaat qilib o'rtoqlar, xudo xolasa, o'zi to'g'ri bozorga ham tayyorlamabsiz shekilli. Shunday kelib, Shunday to'g'ri kelamayapti. 4000 kam bor, telefonda kelishasizlar, u yog'ini, ha? Shu krediti bor ekan, bo'pti. Bozoringlar bersin. Lekin joyda. Joy-joyiga. Mana ichida uni radar olib qolasizlarmi? Podarka. Bo'ldi. O'rtoqlar, o'rnamagan ekan propan, benzinda holati ekan bu. Mana shunday umuman o'rnamagan, ha, shunday holatda yurgan ekan mana. O'rtoqlar, mana ko'chalarda ham juda ko'p ko'ryapman BYDni, mana o'sha eng ixchami E2 modeli elektromobil bitta zaryad bilan aka kitobida 405 kilometrmi aka bu? Ha, 405. 405 kilometr. Shuncha yurdimmi, bir sinab ko'rdingizmi aka? Yuradi, yuradi. Yuradi. Yili nechi buni aka? 2023 24-yil fevral oyida shu spravka yozib salonda olingan. 23 ga 24 xullas. 23 Ha? 24. Hop, qancha yurdik? 44 ming kilometr yurgan. 44 ming yurgan. Qirib pirilgan joyi ham yo'qmi aka? Kraskasi yo'q, top toza. Top toza, hop. Ko'ringlar, salonlar. Ha, salonni bitta ko'rsatib, keyin oldini ko'rsataman o'rtoqlar. Salonlar super komfort. Bularni obzor qilganmiz. Toshkentga borib, ko'ringlarchi. Сиденья lar ham спортивный quchoqlab oladigan. Mana оранжевый lari ham bor. Mana monitorlar bor. Hamma funksiyasi bor o'rtoqlar. Konditsioner ishlayapti, lekin muzdek ekan o'rtoqlar ichi ham. Muzdek turibdi. Xo'p. Ana. Orqalari ham keng ekan aka. Keng, o'ta keng. Sparkdan katta ekan. Sparkdan ancha katta. Katta, xudo xolasa. Bu aka hali sinab ko'rdingizmi 1 sekundda nechaga chiqishini aka? Ya, necha sekundda 100 ga chiqishini degani. 3 sekundda 100 ga chiqadi. 3 sekundda 100 ga chiqadi. Xo'p. Xullas aka tayyor. Tayyor mashina, to'rtta Bo'pti. toza yangi bolani bor. Hech nima aybi yo'q mashinani. Aka, Оформление qilish kerak, minish kerak. Men qarang, siz o'zingiz mindingizmi? Yo'q, men o'zim Ha. 3-4 oydan beri minib yuribman, mashina zo'r. Men qarang, Hech qanaqa siz aybi yo'q. hisobladingizmi? Shuni ham bir ma'lumot tarqatib 25 ming so'mga o'yda zaryad Ha, ana bo'ladi. shu zo'rmi? Xo'p, Ko'chada 80 ming so'mga to'ladi. Aha. Shu bilan maza qilib, kayf qilib 400 km yuradi. Yashang. Konditsioner, pechka umuman zo'r ishlaydi. Qishda pechkasi zo'r ishlaydi, yozda konditsioner o'ta muzlatib qo'yadi. Yashang. Ayting narxini endi aka. Aka 14,5 ming kelib aytibman, sizni nomingizdan, sizni obunachilaringiz nomidan chiqsa 14 mingga berib yuboraman. 14 ming berib yuborasiz. Berib yuboraman. Telefon raqami 97lik 97 257 257 225. 25 25. Ismingiz nima aka? Ulug'bek. Ulug'bek aka murojaat qildi. Aka, bozoringizni bersin ha. Aytganingiz. Rahmat. Ko'ringlarchi, dokumentlar hamma yoq joyida. Muammo yo'q. Muammo yo'q. Ha? Сразу notarius, mana pul, mana notarius. Bo'ldi, bir oldilarni ko'rsatdi. Bo'ldi. Xudolar holati ham mana cho'tki, yangida endi, xudo xolasa. 23 23, hop. ABS, MABS hamma narsa. Full xullas. Full. Tozami? Full. Kraskasi top toza. Hop. Top toza. Probegi 12 ming yurgan. 12 ming, hop. Bitta oyog'ida yangi Nexia bolani bor. Amerikanka faralar, ha. Toza qimmat koreyskiy Nexia bolani bor. Koreys. Amerikanka oldi orqa farasi. Oldi orqa faralar bor. Xullas, ortiqcha narsa qilish kerak yo'q ekan, ha. Hamma yo'q bor ekan. Mana ichini ko'ring, salonni ichini. Va ruxsat bormi aka? Tonirovka Tonirovkasini ruxsatini qildirib olsa bo'laveradi, olib beradi. qildirib olsa bo'laveradi. Yaxshi. Xo'p. Kerak bo'lsa olib beradi. Endi o'rtoqlar full hamma yo'g'i bor ekan. Чисто turibdi, salon ham ideal holatda. Bu Malibu rulmi, qanaqa rul? Malibu rul, Malibu bar. Malibu bar. Malibu bar ham qilib qo'ydi. Monitorlarigacha bor ekan o'rtoqlar. Вообще chiroyli ekan. Navroti ham o'zgacha, unaqa Faralar, oldi orqa fara, Nixon toza bolon. Mana masla moshina, masla mana. Ko'ryapsizmi? Zapaskalari tushmagan. To'g'ri. O'qlari ham. Bekiting aka. Yuklanmagan. Bizga qancha qilib berasiz? 15 ming deyapman, oz-moz dari berib sotaman. 15 ming oz-moz kelishtirib beriladi o'rtoqlar. Navrotlari bor ekan. Ha, bo'ldi. Variant bor. 23, abez, mabez hammasi bor. 8 puli bor. 2 choy kuzgachami turib berasizmi? 8 puli bo'lsa kelishamiz. Telefon raqam 97lik. 97lik 257 25 25. 257 25 25 telefon qilasizlar. Aka bozoringizni bersin ha. Ha. Xo'p, akamizda mana bu ham bor ekan. Bu ham oldi orqa faralar qilingan hammasi, originali. To'rtta oyog'ida toza bolani bor. Hop. O'nta Kraskasi. krugovой shumka bor. Shumka bo'lgan. Hami 909 qimmat pulti bor. Hop. Mayluba ruli bor, mayluba bari bor. Hop. To'rtinchi pakalana gazi bor. To'rtinchi pakalena gaz. Ha. Bunga gaz ha, yo'q, bunda gaz yo'q. Gazi bor. 88 ming halol probegi. Tozami? Top toza. Top toza o'rtoqlar, mana. 20 necha dedingiz? 22 dedingizmi? Buni qancha qilib beramiz aka? Aka buni oxirisi qo'lga tegadigan taqalgandan Taqalgan 12,5 aka o'rtoqlar. 12,5 ming taqilgan. Aka, hozir propan dedingiz a? Metan. Oy. Dammi bugun deyman, dammi? Siz yaxshimi? Aka, qancha puli bo'lsa variant qilib beramiz aka bir. Variant qilib bermayman, naqdga sotaman. Buni naqdga. Shatan. Bo'ldi, telefon raqamingizni berib yuborasiz. 97 97. Nechi? 25 25. Nechi? 200 25 25. 257 25. 257 25 25 telefon qilasizlar aka, bozoringizni bersin. Ko'ringlarchi. Ancha bo'lgan ekan haqiqatdan Gentra bozorga kirmaganimizga ham narxlar ham esdan chiqib ketibdi. Xullas, bu 22-yil eng fuli, ha, 3 pozitsiya. Bu salon holatda ekan, ha. Faralar ham o'zi родной o'ziniki ekan, tozami? Toza, gazi bor, to'rtta yumshoq baloni bor, 22, 26 ming yurgan. 26 ming yurgan. Pulini 13 ming 300 kami bor. 300 ga nima bor? 13 kam bor deyvering. 13 300 kelishtirib berilar ekan o'rtoqlar. Mashinada muammo yo'q a? Hamma yoq joyida aka. Monitorigacha qo'yib qo'yibsiz a? Monitorlargacha qilingan. Ha, generalni qilmaysizlar a? Оформить qilar ekansizlar. Taglari ham чисто turibdi. Bo'ldi-da. Xo'p. Qancha 13 300 aka 13 past yuradi. Telefon qilaverishsa, naqdga bo'lsa kelishamiz. Ha? Bo'pti, menda 6000 pulim bor. Yo'q, variantga emas, naqdga, оформить ga. Telefon raqami 93lik. 93lik 442 442 55 50. 55 50. Ismingiz nima? Muhammad. Muhammad Mozidasi. Hamma dokument joyida. Hammasi joyida, muammosi yo'q. Bozoringiz Notarius bersin, bozoringiz bersin. Ha. O'rtoqlar, 18-yil Spark bor ekan. Kraska. Bitta kriloda bor, 102. 102 kriloda bor, yurgani 159 ming. 159 mexanika, avtomat. Mexanika. Mexanika, yaxshi. Cobalt diskalarda mana. Ana. Salonlari ham yaxshi turibdi. Chiroyli. Shu Muhammadjondan ekan bu ham. Ko'ringlarchi. Xo'p, metan. Nechta? 65 talik. Bundan oshiq sig'maydi-ku. Ha? Nech pul? 6700. Xo'p, qarang, variant bor bundan hech yo'q. Hech Varianti yo'q. bor, bor. Buni qancha 3 puli bilan qilib berasiz? Shu 3,5 bilan. 3 3,5 bo'lsa, o'rtoqlar, Matiz puli bo'lsa variantga qilib beraman deb. Telefon raqam bering endi. 93lik. 93 xo'p. 442 442 55 50. 55 50 telefon qilaverasizlar. Bozoringizni bersin.